Assalomu alaykum, qadrli obunchilar. Mana bu bizda kurka jo'jalarimiz solaydigan. Endi bitta kurka jo'jalarimiz hammasini solsak bo'laveradi. Bruderda mana yorug'lik chiqarib berish uchun akfa lampochkasi. Bu o'sha issiqlik beradigan infrakrasniy lampochkamiz bo'ladi. Bunga hozir mana termoregulyatorlarni qo'yib 35 gradusga moslab qo'yganmiz. Jo'jalar chiqqandan keyin 35 gradusda har kuni 1 gradusdan pasaytirib tursa bo'laveradi. Avvalgi 2-3 kunda bular 35 gradusda bo'lish kerak. Chunki o'zini quritib, o'zini eplab olgani anaqa bo'lish kerak. Mana bruderimiz ham yo'q berk. Endi qo'lda yasalgan bruder. Buni ichiga solganimizdan keyin har kuni 1 gradusdan pasaytirib turamiz. 2-3 kun. Bu endi bu kurka jo'jalariga nima berish kerak? Bular qanday boqilish kerak? Bularni keyingi videolarda qo'yib boramiz.